Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Musofirdagi yurtdoshlar diqqatiga. Registratsiya, trudovoy dogovor, prodleniya dokumenta, rassrochka va INN hujjatlarini qilish kerak bo'lsa, unda aynan bizning 6 yillik tajribaga ega o'z vatandoshlari uchun eng halol va ishonchli xizmatlar endi aynan siz uchun. Yuqoridagi xizmatlar sizga kerak bo'lsa, hoziroq bizning quyidagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Mehnat migrantlari yangi usulda Rossiyaga ishga jalb qilinishi mumkin. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'ying. Rossiya Mehnat vazirligi patent o'rniga ishga qabul qilishning tashkiliy mexanizmini joriy qilishi mumkin. Patentlar migrantlar uchun ham, kompaniyalar uchun ham muammolarni keltirib chiqaradi. Hozir xorijlik uzoq vaqt noaniq shartlar bilan ish qidirishi, ish beruvchi esa kelishuv shartlarini bajarishi noaniq bo'lgan chet elikni o'qitish kerak. Yangi tizim Mehnat vazirligi va Ichki ishlar vazirligi tomonidan ishlab chiqarilmoqda, dedi Mehnat vaziri Anton Kotyakov.